vashingtondan amerika ovozi namoyish etadi shu kunning eng dolzarb mavzulari markaziy osiyo xalqaro hamjamiyat amerika xalqi va hayoti siyosiy ijtimoiy va madaniy yangiliklar bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik amerika manzaralari ko'rsatuvida shuningdek internetdagi sahifamizda amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai amerika manzaralari dasturning bugungi sonida markaziy osiyoning 3 davlatida elchilik qilgan diplomat bilan suhbat hujjatsiz noqonuniy immigrant bolalar taqdiri ovoz berish o'zvi huquq uni ardoqlash kerak dunyoning bu qismidagi siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy manzara tafsilotlar bilan vashingtondan nabahor imamova assalomu alaykum amerika xalqi va hayoti tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda qo'shma shtatlarning bizga nisbatan siyosati ortida kimlar turibdi deb o'ylagan bo'lsangiz bugungi ko'rsatuvimizda ko'p narsani bilib olasiz

It's you bu, bu mening markaziy osiyo va janubiy kavkazga but... so'nggi rasmiy tashrifim edi o'n yildan ortiq davrdan beri men bilan ishlayotgan tashqi ishlar vazirlari bilan ko'rishishni xohladim ularga hamkorlik uchun rahmat aytdim ularning yuqori darajali mahoratidan minnatdorman chunki bu hamkorlik qaysidir darajada shaxsiyat bilan ham bog'liq qayerda bo'lsam ham doimiy muzokara shikoyat yoki oldi berdini chetga surib xo'sh amerika va davlatingiz orasida aloqa a'lo bo'lishi uchun nima qilmoq zarur deb ulardan so'radim juda qiziq bilamiz hukumatlarni qattiq xavotirga solayotgan masala islomiy davlatdan kelayotgan tahdid siz va amerika hukumati bu borada ya'ni islomiy davlat mintaqaga qanchalik xavf solmoqda ta'sir o'tkazyapti deb o'ylaysiz It's something that we have to take very seriously. Uh, it's a new formation of a threat. islomiy davlat ba'zida uni dayish deb ham atashadi biz uchun albatta jiddiy masala nafaqat biz balki ko'plab davlatlarga xalqaro tinchlikka rahni solayotgan kuch markaziy osiyodan odamlar bu guruhga qo'shilayotganini bilamiz xususan suriyaga borib jang qilayotgani ma'lum bu albatta xavotirga molik masala ular vatanga qaytishi mumkin bunga e'tibor qaratmay iloji yo'q ogoh bo'lish kerak lekin islomiy davlat markaziy osiyo hukumatlari va xalqlariga bevosita va katta xavf solmoqda deb hisoblamaymiz lekin bu jiddiy omil omil shu bois e'tiborimiz unda va hukumatlar hamkorlikni kuchaytirishi zarur xalqaro so, xavfsizlik yes, bilan bog'liq masala bu bo. lekin qayd etaman markaziy osiyo ostonasida kalla kesarlar mintaqani vayron qilishga shay turibdi deb o'ylamaymiz amerikaning pozitsiyasi bunday emas to'g'ri biz aqsh nazarida bunday emas aqsh diplomatlari azaldan shunga urg'u berib keladiki janob hogland amerika markaziy osiyoda rossiya va xitoy bilan qandaydir o'yin olib borayotgani yo'q raqobatda emasmiz deb kelasiz lekin rossiya va xitoy bunday fikrda emas ular aqsh ta'siri kuchayishini xohlamaydi amerika ketayaptimi yoki qoladimi What's the short answer? We're in. We're in for the long term. biz mintaqadamiz uzoq muddatga markaziy osiyo davlatlari mustaqilligini birinchilardan bo'lib tan olganmiz yigirma uch yigirma to'rt yildan beri mintaqadamiz yangi elchixonalar qurganmiz hech qayoqqa ketayotganimiz yo'q biz har bir davlatning mustaqilligi suvereniteti hududiy yaxlitligini quvvatlaymiz biz ularga biror tomonni tanlang demaymiz kim bilan qanday sheriklik qilishni ular o'zlari bilishadi tanlashadi tabiiyki rossiya tarixiy geografik va boshqa jihatlardan kelib chiqqan holda sherik bo'lib qoladi xitoy tobora boyib markaziy osiyoda faollashib bormoqda ko'p jihatdan bu yaxshi biz xitoy bilan muloqot qilib yangi ipak yo'li tashabbuslarimiz yuzasidan fikr almashyapmiz bu biz uchun musobaqa yoki raqobat emas biz unday qaramaymiz sheriklik deb so, hisoblaymizwe se it as a partnership lekin ayrim um, hollarda rossiyaning markaziy osiyoda tutgan yo'li sizning bu davlatlar bilan aloqalaringizga ta'sir qilmoqda shunday emasmi qirg'iziston bilan aloqalaringiz sovqlashgani bunga masalan yaqqol misol yaqinda bu mamlakatga yangi elchingiz boradi yaqin orada munosabat yaxshilanishiga ishonasizmi? In the near term, I think we need to be strategically patient.

keling o'tgan yigirma yilga qaraylik nafaqat markaziy osiyodagi balki boshqa ko'plab davlatlar bilan ham diplomatik aloqalarimiz chegallashgan davrlar bo'ldi bu tabiiy bir kuchayadi bir susayadi sovuqlashadi iliqlashadi diplomatik rishtalar xuddi shaxsiy oilaviy rishtalarga o'xshaydi muammo katta bo'lishi mumkin lekin uni hal etishni istaysiz boshqa iloji yo'q qirg'iziston bilan ham shunday va shunday bo'ladi deb hisoblayman ayni damda qanchalik og'ir tuyulmasin buni yengamiz uzoq yillik hamkorligimiz bor vaqt o'tishi bilan o'zaro hurmat va manfaatlarga asoslangan munosabatlarimiz tiklanadi bunga shubham yo'q You are always always very very diplomatic and You're always very kind. Janob hogland siz har doim juda diplomatiksiz shirin so'z va muloyim professional bosiqsiz juda muzokara va muhokamalarda jahlingiz chiqqan toqatingiz tugagan paytlar bo'lganmi nimani qabul qila olmaysiz masalan i I think um maybe a little bit more in the future i can answer more candidly ozgina o'ylab keyinroq bu haqda yana gaplashsak bo'ladi bir hol esimda diplomatik oldiberdi paytida sherigimga chiday olmay oldimdagi qog'ozlarni orqamga uloqtirganman jiddiy wow. gap bilan qaytganingizda so'zlashamiz deb chiqib ketganman xuddi kinolardagiga o'xshab xuddi kinolardagiga o'xshab lekin faqat bir marta qilganman bu ishni eng muhimi insoniy aloqa o'rnata olish inson insonni tushuna olishi usiz biror davlat rahbari yuqori lavozimli rasmiysi bilan til topisha olmaysiz odamlar bir birining ko'ngliga yo'l topsagina muloqot samimiy va haqqoniy bo'ladi diplomatik munosabatlar zamini shu poydevori shu amerika rasmiylari xususan diplomatlarga nisbatan ko'p yangraydigan keskin tanqidlardan biri shuki ular markaziy osiyoni bilmaydi va tushunmaydi o'z navbatida mintaqa rasmiylarini ham amerikani bilmaganlikda tushunmaganlikda tanqid qilamiz bu qanchalik asosli? There is um, a, a, some degree of truth on both sides. Okay. har ikki tomonga nisbatan bunday tanqidda ozgina bo'lsa ham haqiqat bor madaniyatni va tilni tushuna olish uni his eta olish juda qiyin ish agar ular bilan ulg'aymagan bo'lsangiz har bir so'zning mazmun mohiyatini to'liq anglay olishingiz mushkul mintaqaviy yoki biror mamlakat bo'yicha ekspert bo'lishingiz shartmiwhati was going to add is our diplomats Especially our younger diplomats are so committed to being good. Be... aytmoqchi edimki bugungi diplomatlarimiz yosh mutaxassislarimiz mamlakatlarni jamiyatshunos singari bilishadi o'rganishadi uh, um, tushunishga past... markaziy osiyo bilan deyarli chorak mm -hmm. asrdan beri ishlayotgan diplomat sifatida nimani muvaffaqiyat deb ko'rsatgan bo'lardingiz davlatma davlat qarasangiz agar

buxoroda bir oila bilan o'tirib ovqatlanib yoki pomir tog'larida sayr qilib sezasiz gap nima haqida ketayotganini diplomatik yutuqlar haqida gap ketganda shuni qayd etishim mumkinki 2001 yilning 11 birinchi sentyabrda sodir bo'lgan terror xurujlari paytida markaziy osiyo va kavkaz idorasini boshqarganman hujumlar ketidan aqsh o'zbekiston aqsh tojikiston aqsh qirg'iziston strategik hamkorligini shakllantirish ustida ishlaganman muhim hujjatlar imzolaganmiz va bosh muzokarachi bo'lganman rossiya bilan kelisha olganmiz og'ir damlar edi lekin diplomatik jihatdan oldinga siljiganmiz burilishlar bo'lgan diplomat bilan suhbatimizni to'liq holda saytimiz amerika ovozi nuqta comda shuningdek youtubedagi kanalimizda qolaversa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tomosha qilishingiz mumkin